Ey, to'xtang, to'xtang. O'zimizni Bek avto ku. Toshkentda ham joy ochyaptimi? Qoyil. Bitta kirib ko'ramiz. Ketdik. Sizlarga mazada, xohlaganingizda Rizo Go'yina bor, bemalol borib kelaverasiz. Hey aka, Toshkentdan joy ochganimdan beri o'zimni mashinamda qatnayapman, hali radarga tushyapman, hali boshqa jonga tegdi. Taksida qatnasangiz bo'lmaydimi? Taksi chaqirsam, aka, oynani tushirib olib, nos chekadigan keladi. O'zim sigaret chekmayman. 4 soat yo'l yurish kerak. Bittasi ochib olib sigaret chekadi. Uni ustiga agar mabodo begona taksiga odamlar bilan chiqib qolsangiz, unisi u qiladi, bunisi bu qiladi. Вообще неприятный holat. A, o'shaning uchun tanish taksida ketish kerak edi. Shoshganingizda o'sha tanish taksilar chiqmaydi-da. A, eshitmadingizmi? Nimani? A, Rizo Namanganda ham ish boshladi-yu. A, yo'q e? Mana, ishonmasangiz, tortib oling. Turgan joyingizdan chaqiraverasiz. Mashinalar hammasi аккуратный, hammasi filtrdan o'tgan. Qanaqa filtr? Kompaniya oldin filtrdan o'tkazib, tekshirib, keyin ishga oladi. Shopirlarga tekkan kasal, hozir kelaman deb 1 soatda kelishmaydimi? Belgilagan vaqtingizda keladi. Pulichi, puli? Narxlari hammasi standart. Yana zo'r tomoni, orqaga 3 kishi emas, 2 kishi oladi. Xohlasangiz, пустой mashina gapirsangiz ham bo'ladi. Qanaqa mashinalar keladi o'zi? Eski hidli mashinalar kelmaydimi ishqilib? Hamma mashinalar yangi, eski mashina umuman olishmaydi. Даже standartni ham Gentra, Cobaltdan boshlanadi. Mana qarang, xohlasangiz standart, xohlasangiz komfort, xohlasangiz biznes tariflari bor. Komfort desa, sizda qanchalik kelmasa ham, BYD Hongqonglar keladi jigar. Gelik pelik kerak emas aka, tinchgina yotib olib mazza qilib ketsam bo'ladi. Har safar tanish taksi qidirmasdan. A, siz Rizo Go'dan foydalanib ko'rdingizmi o'zi? Sizga nimasi yoqdi? Kommentariyada yozib qoldiring. Bu videoni namanganliklarga jo'natib qo'yasiz. Endi Toshkentga Rizo Go'da borib keladi.